Bo'zatov iqtidorlarini kashf qilishda davom etadi. Kuni kecha rasman Nukus shahrida Yoshlar ovozi festivalining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Biz esa ayni vaqtda Bo'zatov tumanidamiz va bu yerda ko'rib turganingizdek ob-havo juda ham yaxshi. 15-may sanasida aynan shu yerda Yoshlar ovozi festivalining yopilish marosimi bo'lib o'tadi va undagi tayyorgarlik jarayonlari qay darajada ketayotganligini hozir e'tiboringizga havola etamiz. Men Bo'zatov rayoni hokimi Avolniyoz Kamolbay Omonbayevich. Kecha men poytaxtimiz Nukus qalasida Yoshlar festivalining ochilish marosimi bo'ldi. O'zingizda ham qatnashdingiz, bizda ham qatnashdik. Juda bir chiroyli bo'ldi. Bir ayniqsa yoshlarning kayfiyati juda ham ko'taring ruhda edi. O'zim ham ko'rib quvondim. Haqiqatda da menda bir quvonib Bo'zatov festivali, Bo'zatov yoshlari deb ekranlarda sonsha O'zbekiston bo'yicha kelgan har viloyatdan kelgan yoshlarimiz Bo'zatov festivali, Bo'zatov qanaqa ekan deb bir tasavvur qilib bir qarab o'tiribdi. Siz ham ishtirok etdingizmi kecha ochilish marosimida? Ha. Qanday bo'ldi? Moshni bo'ldi. Nimalar yoqdi sizga ko'proq? Aslı marasimleri, hammezat aktrisalar. Festival xalq uchun yaxshi bo'lib o'tdi, asrisi yoshlar uchun, o'quvchilar uchun. Kecha Bo'zatov yoshlarda ashlı marasimga borib keldi. Ulardың ko'ngil kayfiyati juda yaxshi bo'ldi. Quvonchlar chekdi, so'ylab o'tdi, umuman yaxshi bo'ldi. Bo'ldi, qava ashlı marasimlarida juda yaxshi ko'ngilli bo'lib o'tdi. Hamma quvonchli. Shaxsan men ham Bo'zatov qanaqa tuman ekan deb qiziqdim, chunki birinchi bor kelishimda va kelganimda meni fikrlarim yana ham ijobiy tomonga o'zgardiki, haqiqatda bugungi Bo'zatov umuman boshqacha o'zgargan, to'g'rimi? Haqiqat, bu Bo'zatov tumani ochilmasdan burun 2019 yil prezidentimiz tarafından sentyabr ayında avgust ayında tashrifinde Bo'zatov tumani ochildi. Sonda biz qatti bir quvonchli xalqimizning qancha bir quvonganligi haqqında bir men de o'sha yerda Kegel tumani hokimining birinchi o'rinbosari bo'lib ishlab o'tirib edim. Sonda bir qancha quvonchli bo'ldik bizlar. Sizga hozir bizni aynan qaysi manzilga olib keldingiz? Bu yerda biz odamlarni ishlayotganini ko'ryapmiz, bog' ko'ryapmiz. Ha, haqiqatda da endi sizni hozir festival bo'yicha hamma yerlarimizda jumislar olib borilyapti. Ne uchun bu yerdan boshlangan bu yoshlarning bog'i? Yoshlarning bog'i bu yoshlar bog'i o'tgan yildan boshlab o'zi yig'ib 4 gektar yerga 2000 tupga aslan mazı nel yegip yetiştirip atıp da jemlispegen yaşlarımız mini gözünüzden guası bol tursular tamşılap suğarı mini isletip su günde mini yaşlarımız aza tan demi jümüs isletip atıp da alda oldu. Evet, uzlarda mehnatı singen bu joyga. Qarang, insan xohlasa nimalar qo'ldan kelmaydi, to'g'rimi? Oldin bu yerlarda qanday bo'lgan sharoit? Oldin bu yerlar tashlandiq yerlar edi. Ashilib, mana yoshlarning qo'l tegan yer, mana o'zingiz ko'rib turgandek bir bog'ga aylangan. Bog'ga aylanib turibdi. Tayyorlik jumislari bo'lib o'tiribdi. Anglasam 4 ta joy tayyorlanyapti. Aha, kutib olish uchun. Kutib olish uchun berdaq bog'i tayyorlanib o'tiribdi. Mehmonlarni kutib olamiz, shu yerda milliyligimizni ko'rsatamiz. Екінші жаслар марказы бар, жаслар марказында милли ойынларымыз ойналады, тәдбірлер болып атырыпты, хакім кубогы болады, прокурор кубогы, ішкішілер кубогы. Адамлар қанақа фикірді мана, хар елі болады Бо'затов фестивалы, албатты күчісі керек, е? А, күтіп отыр. Озы әсілі 2 елі бір марты болыш керек еді, өткі елі болды, ва бұ ел ең ең тәшкел қылын епті, да? Ақиқат. Енді бір құрсы, біз қалқ, біздер әзі басшыларымыз, міне қалқымыз, мекеме басшыларымыз, ағалар, апалар, яшыларымыз, барлығы кайпияты яқшы. Бір Бо'затов, Өзбекстан Республикасы бойынша Бо'затов районында Бо'затов фестивалы болып отырғаны қатты халқымыздың қуаншылығы сонда. Демек, онда Камолеке, юрең, біз бағыны көрдік, бұлардың ішіге халақты бермейімізді. Айнан тәйіргерлік кетейткен жойларге барып, ұйырдегі ішлер білен танышамыз.
жарыс катнашуучуларын ошо Бердак багында күтүп алабыз. Сөрдө өткөн жылдын фестивалында сөрдө күтүп алынган. Энди биздерде азыр Bir de işler ketipti. Hammesi körgüzbeli özünün milliyligin barlığın körsetip bu yerde islep hazır rayonlar ham. Demek bu yerde sayil ötkezilişi ham reja qilingan. Ha, sayil ötkeziladi. Bu yerde bir her bir rayonning özünün mentaliteti, özünün milliyligini körsetedi bu yerde. Soytib bu yerlerde de prizler qo'yilgan. Bu sport kompleksimizde jumaqlovchi tadbir bo'ladi u yerda jumaqlovchi. Demak, yakunlovchi tadbir bo'ladi, yopilish marosimi bo'ladi u yerda. Yopilish marosimida hamma o'rin olganlar shu yerda taqdirlanadi, rag'batlantiriladi. Demak, bu sayilda ham mana shu qolgan tumanlardan kelgan boshqa bir yoshlar, odamlarni kimni ko'rgazmasi yaxshiroqligini baholaysizlar-da, to'g'rimi? Ha, baholanadi hammasi. 15 tumandan kelgan hozir qarayullar quriladi. Hammasi o'zining milliyligi bilan hozir bu yerda tadbirlar o'tkaziladi. Tadbirlar o'tkazilib, bu yerlarda ham har bir nesining o'zining nesi bo'ladi, rag'batlantirishi bo'ladi. Jumislar barib atirgan o'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Bizlar o'sha qatnashuvchilarni so'k kutib qolamiz. Rahmat.